Assalomu alaykum hurmatli muxlislar. Bugun 18-mart, chorshanba 2026-yil Boboshbek bozoridan ko'rsatyapmiz. Mana bozorda ayollar uchun kiyimlar mana. Bular 50 dan xabarlar, buni tepa pastlari 60 dan. Xo'sh, mana tepalikda o'zi 50 ming so'mdan ekan. Pachka narxi bular 60 ming so'mdan ekan, tepa pastlar. HB Pachka narxi donaga olmoqchi bo'lsa 5 ming so'm qimmat. Donaga 5 ming so'm qimmat bo'lar ekan. Razmeri qanaqa ekan bulardi? 50 dan 56 gacha. 50 dan 56 gacha. Mana kampirlik ham shunaqa razmer. 50 dan 56 gacha razmer mana. Bular bambuk, mana birinchi qoradan boshlanadi, kapalakgacha necha pul ekan? 70 ming dan. 70 ming so'mdan ekan bambuklar. Mana bundan boshlab bu joygacha. Pachka narxi 70 ming so'm. Razmeri 56 gacha 50 dan. 50 dan 56 gacha razmer. Donaga 5 ming qimmat bo'ladi. Endi mana qora kichkina no'xat gullidan boshlanadi. Mana bu HB gacha necha pulgacha? Necha? Mana bezamoyga 40 ming, zamoyga 45 ming. Xullas, ular 40 ming so'mdan ekan shunda. Mana 40 ming so'mdan, mana zamoga borlari 45 ming so'm pachka narxi. Razmerlari 50 dan 56 gacha. 50 dan 56 gacha. 40 ming 45 ming so'm ekan. Zamohlisi 45 ming so'm, zamoksizi 40 ming so'm. Pachka narxi aytilyapti. Donaga oladigan masalan 5 ming so'm qimmat bo'ladi. Endi bunisi necha pul? Mana chekkadagini o'zi. Bu bambukdan 70 ming so'm ekan pachka narxi. Donagachi? Donaga 75 dan. Donaga 75 ming so'm ekan. Razmeri 50 dan 56. 50 dan 56 gacha razmer. Telefon nomeringiz 91lik 91lik 144 144 80 87. 80 87 ga aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu mahsulotlar kerak bo'lsa, oladigan odamlar telefon qilsin keyin. Yarim kechasi ham telefon qilib bular bo'lmasga bezovta qilmanglar deyman-da. Ular shunaqa narsalar.